Mana bu bolalarning ismi mana Ibrohim Jonjon, mana Andijondan, Andijonidan. Judayam uzoq uzoq yurtlarda mana akaxonimiz, mana Tojikistondan Safar aka. Safar aka, O'zbekistondan salom. Gena aka тоже salom из Таджикистан. Asil aka, Andijan, Qosim, Andijan, Aziz. Qalaysan, aka? Tuzukmisan? Mazang yaxshimi? Bu ham Tojikistondan. Nuri, jingala choch. Ukamjonim. Chala qirg'iz. Ha, bu toza qirg'iz, namanganlik qirg'iz. Ha, akamiz Andijonni kindigidan mana Nosir akam. Salom, salom. Mening do'stim, qadrdonim. Do'st bo'lsang, yonimda tur. Lekin o'zi qora bo'lgan bilan ichi oppoq, ichi oppoq. Rustamjon buni ismi. Andijonni Futbolka berib yuborgan. Ha. Rangini. Rangini mana futbolkalarga berib yuborgan mana. Bu yerda men qaniman men? Ya, mana-ku men. Ahmadboy. Ahmadboy, ha, o номер 1, o hali 2 edi, bilib o'yla. Hammani qarshi qochib. Ha. O, bizni kampirlar. Hammasi o'tirishibdi, ha. Так что, ha. Qani o'zi boshqa qani? Ha, mana Dostonjon keldi mana. Qayerga ketib qoldi o'zi u? Bu ham o'zimizdan. Yo'q, baliq tutib keldimi? Internetga chiqaravering. Hozir qo'yib yuboramiz hozir YouTube'ga. Ha, YouTube'dagilar bir ko'ringlar mana, qo'ylarni so'yib turib mana, Rossiyada non yo'q, Rossiyada non yo'q deydi, mana hamma non yo'qligidan go'sht pishirib yeyadi mana. U yoqda shashlik, bu yoqda go'sht. Kelinglar ey Rossiyaga, ey, gapirishaveradi, просто ishlashimiz kerak xolos yaxshilab.